Nima olsa menga bergan. Nimaga bergan bilasan? Meni butun bor vujudi bilan yaxshi ko'rgani uchun bergan. Qarz demagan, o'rtoq. Lekin sen bergan narsangni bir hafta bermasam, bir haftadan keyin ham gapirgansan. Esingdami, maktabdan kelayotganimizda hammamiz o'yin kulgi bilan ustimizni kir qilib kelardik. Ustimni qo'lim yetgan joyini qoqib, "Oshna, orqamga qo'lim yetmayapti, qoqib yubor" desam, sen nima degansan? "Malayingmanmi, o'rtoq?" degansan. To'g'rimi? Sen malayingmanmi deb qoqmagan ustimni opam har kuni yuvar. Ustimni qancha kir qilib kelsam ham, men seni malayingmanmi demasdi. Chunki meni jonidan yaxshi ko'radi-da. Bitta mana shu matoh meni yaxshi ko'rgan, men uchun jonini bergan jigarlarimdan azizmi, o'rtoq? Alloh uchun oson. Hali zo'rini minaman. Lekin hozir meni jigarlarim muhtojligida meni ularga bo'lgan oqibatim sinaladi.